Assalomu alaykum, aka. Nechi pul bo'lyapti, aka, kvadrati? Kvadratlar nechi pul bo'lyapti? Tashkent tommi? Steyashka, aka. 60 000 kvadrat. Tomchi? Tom 45 mingdan. Telefon qilaverasizlar, aloqadamiz. 24 soat onlayn. 24 soat onlaynmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu xonadonimizni steyashkalarini qilyapmiz, Xudo xohlasa. Mana, aka, steyashkalar вообще tiniq, go'zal. Shuni metrini ham ko'rsatib ko'ramiz, mana metrini. Shuni solaman tushgan joyiga. 13 santimetr ekan, akalar. Hamma yo'g'i o'zimizdan. Uyni egasi suv to'kib bersa bo'ldi. Narigi xonalar ham bo'lgan, Xudo xohlasa. Yaltillab mana mramor.